Bir odam kunduzida nima dedi? "Men bugun bir kechasi tahajjud o'qiyman", dedi. Alloh taolo farishtalarga maqtanar ekan. U bandamni qaranglar. 70 ming eshiklik, 70 mingta bog'i bor, 70 mingta xurumga sovchi bo'lyapti. O'qiyman dedi, xolos, hali o'qigan yo'q. Niyat qildi, umid qildi. O'qiyman dedi, xolosda. Kechqurun o'qisachi desa, Alloh taolo farishtalarga buyurar ekan, 70 ming eshikli, 70 mingta bog'i bor, 70 mingta xur shuniki bo'ldi, muhrlab qo'yinglar. Hech kim ocholmas. 2 rakat o'qisa bitta, 4 rakat o'qisa yana bitta. Yana 2 rakatdan 6 rakat o'qib qo'ysa-chi, 3 ta qasr berilyapti. Insonlarni ba'zilarida jannati shunaqa bo'lar ekanki, qaragan odam bu dunyoga ikki barobar katta bo'lsa ham, qaragan odam nimasi jannatchi ekandirkanda. Ichida bog'lari, qasrlari, daryolari, daryolarni ham to'rtta daryo chiqib o'tgan. Asal daryosi, sharob daryosi, muzaffo suv, shunaqa to'rtta daryo o'tib, daryoni labidachi desa, so'rilari bo'lib, so'rilarni ustidachi desa, 70 qavat to'shaklari bo'lar ekanda, yillab o'tirsa beli og'rimaydigan. So'rida yonboshlab yotib, olma yegisi kelib qoldi deydi. Qarang, ey olma. Olma o'zi sekin shoxi bilan egilib kelar ekan. Qo'lini uzatish ham mashaqqat ekan. Shunday og'ziga kelsa, shunday olib olar ekanda. Ey Robbim, biz dunyo hayotida olma yeymiz desak, yo shoxiga chiqardik, yo cho'pay bilan, yo bir nima bilan, mashaqqat bilan nima qilardik. Bu hozir shunday o'zi kelib yeb qo'ya qolyapman-u desak, Alloh taolo aytarkan, jannatda mashaqqat yo'q. Rohat. Uchib ketyapti bir qush. Qarang, uchib ketyapti. Shuni siz go'shtini yegisi kelib qoldi deng. O'sha zahoti dunyoda o'sha qushdan qanaqa taom pishirilgan bo'lsa dunyoda o'shalar hammasi bo'lib kelar ekanda. 1000, 2000 xil taomda tabakisi bormi, grili bormi, shashligi bormi, paloni bormi, pistoni bormi, tandirda nima qilgani bormi, dimlangani bormi, man haligi hamma taomlarda suyug'i, qo'yig'i qilib endi yeb yeb bo'lishigayoq yana uchib ketaverar ekanda joyida. Jannatiy rohat qarang. Hojatxonaga borishi yo'q ekanda, qarang. Jannatda hojatxona yo'q ekan. Nimaga desa, hojatxonaga borish ham mashaqqat ekanda. Nega bular yeganini nima qiladi desa, Olloh yengil tellatar ekan. Yengil tellaganda hazm bo'lib ketar ekan. U terni hididanchi desa, jannatni Alloh taolo xushbo'y qilar ekan. Shu jannatni Alloh taolo sizni bizga nima shoshilinglar. Va u jannat.